Assalomu alaykum, hurmatli kavrak sohasiga qiziqqan, ko'chat so'ragan aka-ukalar. Mana ancha vaqtdan beri videolarni qo'ymayotgandim. Xudo xohlasa, bundan buyog'iga qo'yib boramiz. Mana bu yangi sezonimizga, Xudo xohlasa, 2025-2026 sezonimizga ko'chat qazishni boshladik. Xudo xohlasa, mana tayyor ko'chatlar bor. 2 yillik ko'chatlar bular. 2 yillik ko'chatlar. Kimga ko'chat kerak bo'layotgan bo'lsa, bemalol O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Ekish, hamma narsani o'rgatamiz, Xudo xohlasa. Ko'chatlarimiz tayyor bo'lyapti. Xohlagancha, Xudo xohlasa, 1 million, 2 million, 100 ming, 200 ming, nechta bo'lsa, Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab turib yetkazib beramiz. Ko'chatlarni ko'rishingiz mumkin. Original Ko'histon ko'chatlar. Original Ko'histon ko'chatlar uzun-uzun bo'ladi. Hech qachon adashmang. Uzun-uzun original Ko'histon ko'chatlar urug'dan o'zimiz ekkanmiz, yetkazib beramiz. Layk, подписка esdan chiqmasin.